Mana beauty blendlarimiz bor, qizlar. Insulin rezistentligini tushiradi, yuzinglarni tiniqlashtiradi, yaltiratadi, erta qarishni oldini oladi, qorninglarni ajala, qorninglarni чётко qilib ketkizib, плоский qilib beradi, qizlar. Kimni qorni katta bo'ladigan bo'lsa, o'shani insulin rezistentligi baland bo'ladi. Aynan mana shu mahsulot bilan sizlar yuzinglarni tiniqlashtirsanglar, yaltiratsanglar bo'ladi. Undan tashqari sepkil dog'lar, mana bahor kelyaptiyu, shu bahor keldiyu, sepkil dog'laringlarni zo'r ketkazib beradigan mahsulot hisoblanadi. 20 ta porsiya bo'ladi bunda. Mana beauty kompleksda, mana beauty blend deb qo'ygan. Kollagen bilan birgalikda ichganinglarda vau результат olasizlar, qizlar. 10 yoshga yosharasizlar, ishoninglar. Вообще zo'r narsa, ta'mi ham zo'r, ta'siri ham zo'r, effektiga 100% garantiya beraman. Вообще zo'r narsa. Даже сахарный diabetiklar, qizlar, сахарный diabetikda 30 yuradigan, insulinni 30 yuradigan, mana shundan bir oy ichganda уже 6,5 ga tushdi. Qoyilmisizlar? Даже insulinga o'tirgan klientlar chiqib ketyapti bu mahsulot bilan. 100% zo'r mahsulot.